Факт 24-да сурда, навбатдаги репортаж ҳам Намангандан тайёрланган. Автомобилда ҳаракатланиш яхши, аммо пиёда юришнинг, югуришнинг фойдаси катта. Айниқса, ҳозирги шароитда саломатлигимизни мустаҳкамлаш, иммунитетни оширишнинг энг оддий ва осон йўли. Янги нафас дастури доирасида республикамиз бўйлаб ўтказилаётган марафон ҳам айни шу изгу мақсадлар баробарида Save Aral, яъни Оролни асраймиш шиорида ташкил этилган. Намангандаги қизғин югуриш беллашувларидан муҳбиримиз хабар қилади. Yana bir yangi kunda Namangan shahrida ko'tarinki kayfiyat, bayramona boshlangan xayrli tadbir barcha sportsevarlarni bir maqsad yo'lida jamladi. Yangi nafas dasturi doirasida Safe Aral shiori ostidagi yugurish marafoniga mahalliy aholi, talabalar, sportchi yoshlar, korxona va tashkilotlar vakillaridan iborat 3000 nafar ishtirokchi jamlandi. Ishtirokchilar Namangan shahrining markaziy ko'chasi bo'ylab belgilangan 3 kilometr masofani bosib o'tish uchun harakatlandilar. Yugurish marafoni yuqori saviyada tashkil etildi. Sportchilarni belgilangan masofaga yetib kelgularga qadar mahalliy aholi, keng jamoatchilik vakillari tomonidan ularni olqishlab turildi. Marraga birinchi bo'lib yetib kelgan yoshlarning shijoati baland, maqsadlari ulug'. Men bugungi marafonda qizlar orasida birinchi bo'lib marraga yetib keldim. Sport mening hayotimning bir bo'lagi. Biz yoshlar jismoniy, ma'naviy barkamol bo'lsak, orzularimizga yetishamiz. Albatta, bunda sportning o'rni katta. Biz buni doimo his qilamiz. Sport nafaqat sog'lik, go'zallik ramzidir. Marafon g'oliblari sog'lom turmush tarzini hayotga keng targ'ib etayotgan, sportni kundalik hayotining ajralmas bir qismiga aylantirgan. Bu borada namuna bo'layotgan faol ishtirokchilar Namangan viloyat hokimi hamda O'zbekiston yengil atletika federatsiyasining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.